Ma'lumki, kundalik hayotimizda go'sht va go'sht mahsulotlari iste'moliga talab hamisha yuqori bo'lgan. Ushbu ehtiyojdan kelib chiqib, iste'molga yaroqsiz go'sht sotish orqali daromad qilmoqchi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarning borligi afsuslanarli. To'g'ri aytasiz. Bunday insonlarni ko'rganda nahotki nopok luqmadan qo'rqishmaydi. Shu yo'l bilan topilgan nonini yaqinlariga, farzandlariga olib borib yedirishdan toymaydilar degan fikrga borasiz. Navbatdagi lavhamizda Qashqadaryolik muxbirimiz ana shunday holat haqida so'z yuritadi. Qarshi shahar ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir natijasida 2021-yilning 5-aprel kuni Arabxona mahalla fuqarolar yig'ini Yangi bog' ko'chasida yashovchi fuqaroning xonadonida eshak so'ylayotgani aniqlandi. Tekshiruv davomida mazkur xonadonda bo'g'izlangan eshak tanasining bo'laklari va terisi borligi, eshak go'shti deb gumon qilingan lahm go'sht mahsulotlari va 20 ta tirik eshaklar saqlanayotganligi aniqlandi hamda ichki ishlar xodimlari tomonidan tegishli tartibda hujjatlashtirildi. Ushbu eshak hayvonlardan qanday maqsadda foydalanish haqida fuqaro bilan surishtiruv ishlari olib borilganda eshak go'shtini sotish maqsadida so'yishini ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan go'shtlarning iste'molga yaroqli yoki yaroqsizligini aniqlash maqsadida ekspertiza tayinlangan. Oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi mikrobiologiya, veterinariya, sanitariya ekspertiza laboratoriyasi tomonidan berilgan ekspertiza xulosasida go'sht mahsulotlari iste'molga yaroqsizligi ma'lum qilingan. Natijada olingan lahm go'sht va teri belgilangan tartibda yo'q qilingan. Mazkur holat yuzasidan hozirda tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Zulfuzar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.